Assalomu alaykum hurmatli choraqo ozobinachilar. Mana dehqon akamizdan xonadonlariga keldik. Sut ishlatgan akamiz bizolariga men roziman sutini berganlarimga deb. Mana hammasi xonacha. Ikkala o'rtada qayta turinglar endi bu yerda. Mana hammasi xonacha. Onalari kamida 30 litr, 25 litr sut berayotgan sigiri bolalar. Hammasi bitta semental, ikkita mana gibrid. Mana hurmatli obunachilar. Chu. Mana ko'ringlar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisasi tugunchasini bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Bugungi kunimiz payshanba, 4-avgust 2022 yil. Mana hurmatli obunachilar. Zo'ri gibrid. Narxlari hammasi bob baraka 5 milliondan azgina o'tib berar ekanlar mana. Hammasi qonajon. Gibrid. Che janor? Gibrid variant. Mana. Zo'rini so'raganlarga 5 milliondan o'tib beradigan joyi bor. Hammasini bir joyga oladigan odamga kelishtirib beradilar dastlabki xizmatlarini. Gaplashib olasizlar o'rtoqlar. Kottamiz. Xullas quyuq suv ichida hammasi 3 oylikda. Mana biz 3 oyligi yetmagan-a? Yo'q, 2 oy ham bo'lmadi. Bu 2 oy. Bir oydan sal boshqa bozorda olganimizdan chiqib qo'ydik. Bir 40 kilo biz olgan mana shu sementalimiz. Mana xudo xolisi. Buni ham narxi 5 million ekan mana qarang. 5 milliondan kami bor o'rtoqlar. Mana yugurishlari, o'ynashlari. Ko'rib bemalol yeyishi, ichishi sog'lomligini tekshirib olishingizdan maslahat beramiz. Telefon raqamlarimizni aytoladinglar. 98 312 47 40 raqamiga aloqaga chiqib, mana savdolashishingiz mumkin. 98 312 47 40 raqamiga aloqaga chiqurasizlar o'rtoqlar. Mollar lekin sifatli. Mana agar ko'rinsa ko'rsatib olamiz. Onalari. Oo. Gibridlari ham bor. Uni bolasi qaysi biri? Mana. Hurmatli do'stlar, akamiz sutga ishlaydilar. Bo'ldi. Sotib olaman deyaptilar. Mana. Yugurtir, yugurtir. Bu emar ekan. Manzilimiz Toshkent viloyati. Eski sho'ro bozori yonida. Mana eski sho'ro bozori yonida. Hurmatli obunachilar. Buzoqlar sog'lom, hammasi. Mana hozir. Yelilari ham sog'ib qo'yganmiz, kichkina kichkina. Mana. Mana sochkalari ham dahshat. Bu nimani borasi? Bu nemis bola. Bu nemis, mana bu nemis qonajon ekan, hurmatli obunachilar. Nemis. Bular sementalga kalishdi, tushunib bo'ladimi? Bular bularga rossiyskiyga semental urug' qo'yilgan ekan, mana bu gibridlar. Gibridlar. Ichida bitta mana bunisi sementaldan tug'ilgan, mana hammamiz sementaldan. Mana bular mana rossiyskiyga semental urug' tashlangan ekan. Hurmatli obunachilar, kelaverasizlar bemalol. O'sha eski sho'ro mol bozori yonida telefon raqamlarini aytib o'tdik. Hozir ofitsiyaning yozib ko'rsatamiz. Bizolar sog'lom. Sigir qilaman degan aka-ukalarimiz bo'lsa, xonadoningizda mana shunday
Onacılı sigirlere aylanıp, biz öyle sigirli olsun. Niyetimiz yakışı değil fakat. Bitti değil mi? Kozuk ile de karısın değil mi? Zor öyle. 98'li 312. 47 rakamı bir emanet alakalı çıkıyor. Sodalaştırılır mümkün.